Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Qashqir boyaki qo'rg'on va boyaki soy emas, go'yo boshqa bir olamga kelib qolganday bir daqiqa hayron bo'lib qoldi. Keyin darvozada g'alag'ovur boshlanganini eshitib, shosha-pisha otlarni yugallab, ayillarni tortdi. Bu otlarni yetaklab darvozaga borganda ichkaridan qorong'ida oqqushday ajib tovlangan oq tulporini o'ynatib bobo Husayn Bahodir chiqdi. Dorug'a Mironshoh bilan Shayxulislom Burxoniddin janoblari esa darvozada amir jondor bilan xayrlashmoqda. Boshqa navkarlar ulardan yiroqroqda qo'l qovushtirib turishardi. Amir jondor nechun kuttirasen deganday Qashqarga bir o'qrayib qaradi-da, Mironshoh va Shayxulislom janoblari bilan tezroq xayrlashib, qora bayrani jilovidan oldi. Chetroqda turgan sipohlarning biri yugurib kelib, uni qo'ltig'idan ko'tarmoqchi bo'ldi. Lekin odatda otga o'zi minolmaydigan Amir jondor bu safar sipohni itarib tashlab, bir talpinishda og'ir gavdasini egarga oldi. "Xo'sh, omon bo'ling, pirim." "Allohga topshirdim, Amir." Amir jondor betoqat arg'imog'ini ust-ustiga qamchilab, qo'rg'on ortidagi qirga chiqquncha ot choptirib bordi. Qirga chiqqach, otini jilovidan tortib, pastga, oy shu'lasida qorayib ko'ringan qo'rg'onga o'girilib qaradi. Qo'rg'on oldida hamon allaqanday ko'lagalar g'imirlab yurardi. "Xo'sh, chanoqiga qaysi zoti oliylar tashrif etmish, tanidingmi, Yasovul?" Qashqar odatdagiday ehtiyotkorlik bilan javob berdi. "Qaydam, qorong'ida uncha tanimadim, amirim. Mug'ambirlik qilasen shaytoni basir. Billohi azim, amirim. Bilmasang bilib qo'y. Bul chanoqiga Dorus Saltana dorug'asi Mironshoh bilan Shayxulislom Burxoniddin janoblari lutfan tashrif buyurmishlar. Boya nechun shoshganimni endi uqtingmi, g'ilay?" "Uqtim, amirim." Qashqir saman otini niqtab amirga yaqinroq bordi. "Chanoqiyda ne maslahat bo'ldi? Bu darbadarlik g'urbatidan qachon xalos bo'lurmiz, amirim?" "Sabri toqat qilg'aysan, g'ilay," dedi amir jondor va nechundir kuldi. "Sabot qilsang, tezda bu g'urbatdan xalos bo'lib, shahzodaning haramiga kirasen, uning suluv nozalinlarini quchib yotasen, g'ilay. Shahzodaning kuni bitgandir." Qashqir kunduz boloxonada ko'rgan sanam to'g'risida gapni aytadigan payt kelganini sezib, yuragi o'ynab ketdi. Keyin boyagi ma'yus o'ylari esiga tushib, bir zum ikkilandi. Lekin tarki odat amri mahol, riyokorlikka o'rgangan odam qiqirlab kuldi. "Amirim, o'z so'zida turadimi, yo'qmi bilmas men. Ammo bu darbadarlikdan qutilgan kunda faqir sizga husnda tengsiz bir parivash tortiq qilaman. Boshingiz ko'kka yetadir, amirim." "Qaysi parivash?" Amir jondor arg'imog'ini qamchilab Qashqarning ustiga burgutday bostirib keldi. "Ilonning yog'ini yalagan shaytoni basir, sen Mavlona Muhiddinning ojizasi qayga yashiringan bilasen, bilib turib mendan sir tutasen." Qashqir otini jilovidan tortib orqaga tisarildi. "Amirim, so'zla iblisilayin, qayga yashirgan sen ul malakni?" Qashqir bir o'yida amirni to'g'ri Xurshida bono yashirinib yotgan joyga boshlab borgisi keldi-yu, qalandarning tahdidli so'zlari esiga tushib o'zini tiydi. Agar bono yotgan joyni aytsa, bu hirsli qotas uni hoziroq bu xatarli yumushga undashdan toymaydi. "Amirim, bu darbadarlikdan qutilgan kuni 5-10 navkar berasiz, topib kelaman. Hozir ul malakni qidirmoqdan foyda yo'q." Amir o'zicha po'ng'illab so'kindi. Keyin, "Erta emas, birisi kuni tilagan navkaringni beraman," dedi. "Topib kelmog'ing aniqmi, shayton?" "Aniq, amirim." Bog' maydonni bir sayr qilib kelish niyatida chiqqan Mirzo Abdullatov bog'ni ko'rgach, Ko'ksaroyga qaytgisi kelmay qoldi. Peshinda quygan jaladan keyin bog' go'yo cho'milgan kelinchakday ochilib ketdi. Yomg'irda yuvilgan daraxtlar, xiyobonlarning ikki yonida saf tortgan sarvlar allaqanday muloyimlashib, yashnab, bo'lakcha bir go'zallik kasb etdi.
Archalar orasida tovlangan oq, sariq, nafarmon va qizil gul kosachalarini lim-lim to'ldirgan tiniq tomchilar go'yo nafis piyolachalarga qo'yilgan mayday gul-gul yondi. Borliqni bulbul xonishi tutdi. Go'yo har bir shoh, har bir yaproq tagiga yashirinib olgan bulbullar tobora avjga chiqar, boshqa hamma qushlar ovozini bosib, yayrab-yayrab, to'lib-toshib sayrashardi. Abu Said Mirzo qochganidan keyin yana vasvasa bosib, uyqu ko'rmay istirobda yurgan shahzoda go'yo ko'nglidagi barcha tashvish va g'am-anduhlardan soqit bo'lganday yengil tortdi. Mayin qizil qum sepilgan, behad katta bog'ning eng xilvat joylarigacha olib boradigan xiyobonlarni hilol va yulduzlar shaklida yasalib, bo'lakcha bir mehr bilan parvarish qilingan mo'jaz gulzorlarni aylanarkan, shahzoda bolalik va o'smirlik chog'larida bu gulgun maskanda o'tgan ma'rakalar, dabdabali to'ylar, xushovoz xonandalar, tovusdek raqqosalar ishtirokida berilgan bazmi jamshidlar esiga tushib, nechundir ko'ziga yosh keldi. Yodida bor, qaysi bir ulkan ma'rakaga u olis Xurosondan jannatmakon bobosi Shohruh Mirzo bilan birga kelgandi. Xuddi mana shunday iliq ko'klam paytlari edi. Kamida bir tuman suvoriy kuzatib kelgan bu katta karvonning boshida ustiga ipak soyabonlar tutilgan kobuli aravalarda enagasi Gavharshod begim kanizagu joriyalari bilan savlat to'kib o'tirardi. Yuzlariga harir ipak durra tashlab olgan bu go'zal kanizlar shahzodaning yuragini chizillatar, udam ot o'ynatib, soyabonli aravalar atrofida gir aylanar, dam arg'umog'ini ayovsiz qamchilab, yiroq-yiroqlarga choptirib ketardi. Bobosi Shohruh Mirzo tez yurishni yoqtirmas, u eng yaqin muqarrablari, xususan ulamolar va din peshvolari bilan suhbatlashganicha karvon boshida otini sekin yurtirib borar, lekin nevaralarining sho'xliklarini ta'qiq etmas, bilaks, ular ot o'ynatib, qilichbozlik qilib yurganlarini ko'rsa, xushnud bo'lib kulib qo'yar edi. Kechqurunlari esa katta karvon keng dashtda bo'liq o'tloqlarda qo'nar, qir yon bag'rlariga rang-o-rang ipak chodirlar tikilar, hamma yoqda lov-lov gulxanlar yonar, Hirotning mashhur bakovullari barraq o'zalardan kabob qilishar, dorivor o'tlar solingan xushbo'y sho'rvalar pishirishar, shunda qorong'ilikka cho'mgan keng dasht ulkan lashkar qarorgohini eslatib, shahzodaning xayolini olib qochar, yuragida jo'shqin, portanavor istaklar uyg'otar edi. U goh dashtdagi otlarning kishnashiga, goh yaqin chodirlardagi go'zal kanizaklarning mayin kulgulariga, zeb-zinatlarining nafis jaranglashlariga quloq solib, osmonga sochilgan behisob yulduzlarga tikilib yotar ekan, olam beg'ubor, yorug' bir maskan bo'lib tuyular edi unga. Yuragi ulug' jang-u jadallar, dabdabayu asasalar, shonu shavkatu toju taxt ishqida yonar, lekin bu toju taxt unga shon shavkatu ulkan baxt emas, bunday g'urbat va istirob keltirar degan xayol yetti uxlab tushiga ham kirmas edi. Koshkiydi, o'sha beg'ubor o'spirinlik yillari bir daqiqagina qaytib kelsa. Shahzodaning dilini ma'yus, ammo har kungi mudhish tuyg'ularga o'xshamagan allaqanday pokiza hislar chulg'ab oldi. Shahzoda majruh qalbini iliq nurga yo'g'irgan bu esdaliklar olami bilan vidolashgisi kelmay, bir-bir bosib chil ustunga qaytdi. Kun botganmi yo'qmi bilib bo'lmas, lekin devorlari ko'k, sariq, pushtirang Xitoy koshinlari bilan bezatilgan chil ustun koshonasi go'yo ulkan bir gulxan ichida qolganday yal-yal yonib ko'zni olar, faqat koshonaning to'r burchidagi lojuvard minoralargina bo'lakcha jilolanib, olovga bo'y bermagan tosh ustunlarday bu ajib gulxandan ajralib turardi. Shahzoda koshona oldida qo'l qovushtirib turgan mahramlar yonidan o'tib, oq marmar zinaning pillapoyalarini bir-bir bosib, ikkinchi oshyonaga chiqdi.
ikkinchi oshyonaning zarxal bezaklardan charaqlab ketgan serxasham xonasida uni balxlik zanji sifat saroybon kutib oldi. Shahzoda uning ta'zimiga e'tibor ham bermay ayvonga chiqdi. Chetlariga o'ymakor panjara yasalgan katta ayvonga ipak ko'rpachalar to'shalgan, o'rtadagi xontaxtaga barkash-barkash noz-ne'matlar qo'yilgan edi. Bu yerdan, tepalikka qurilgan bu koshonaning ayvonidan yomg'irda cho'milgan ko'z ilg'amas ulkan bog', qizil qum sepilgan xiyobonlar, hilol va yulduz shaklidagi gulzorlar yanada go'zalroq, yanada so'limroq ko'rinardi. Olisda, ko'hak qirining ortida, harar ko'kish tuman orasidan ko'tarilgan yuksak tog'lar ko'zga chalinar, Samarqand daraxtlar orasidan aniq ko'rinmas, lekin beriroqda yashil yaproqlar orasida yana bir yuksak bino ko'zni qamashtirib charaqlar. Bu shafaq jilolangan rasadxona peshtoqlari edi. Shahzodaning xayolini saroybonning jur'atsiz ovozi bo'ldi. Davlatpanoh, af etganlar, qaytmoq darkor. Tezda Dorussultona darvozalari berkiladur. Darvoza berkiladur? Yo'q, u ko'k saroyga qaytmaydi. U bugun shu bog'da, shu koshonada tunaydi. Shoyat bu bog'da tunab, yuragini ezgan mudhish vasvasadan qutilsa, shoyat. Musallas bormi? Dedi shahzoda ko'zlarini yuksak tog'lardan uzmay. Bor, davlatpanoh. Saroybon oyoq uchida yurib, mehmonxonaga kirib ketdi-da, darhol qaytib chiqdi. Shahzoda unga qaramasa ham, ko'zachadan quyilayotgan sharobning mayin qultillashi eshitildi. Marhamat qilgaysiz, davlatpanoh. Shahzoda guldor Xitoy kosasida qip-qizil yonib turgan quyuq mayni bir ko'tarishda sipqarib, tag'in deb imo qildi. Ikkinchi qadaqni ham bo'shatib, saroybonga qaytarib berarkan, "Bugun shu joyda tunayman. Bakovullar bormi?" dedi. "Xizmatingizga muntazirdir, davlatpanohim. Ayt, bedana kabob pishirsinlar. Bosh ustiga. To'xta." Shahzoda kulimsiraganicha saroybonning qo'lidan guldor chinni idishni olib xontaxtaga qo'ydi. Uning dilida qandaydir yangi bir tilak, sho'xlik, safo istagi tug'ilgan edi. Ko'k saroyga chopar yubor. Haram bekasiga aytsin, 5-6 ta yosh kanizlar bilan xonandalarni olib darhol yetib kelsin. Uqdingmi? Shahzoda yana kulimsirab saroybonga ko'z qisdi. Bugun birga aysh qilamiz. Kanizlar orasidan ko'nglinga yoqqanini tanlab olasan. Tasanno davlatpanohim. Saroybon kulimsirab, orqasi bilan yurib chiqib ketdi. Shahzoda munaqqash chinni idishdan yana bir piyola may quyib ichdi-da, xontaxtadagi noz-ne'matlardan 1-2 chuqulab ipak ko'rpachaga yonboshladi. Bog'lar ortidagi shafaq so'ngan edi. Pastdan saroybonning o'ktam ovozi, dukur-dukur oyoq tovushlari eshitilardi. Sal o'tmay, bu ovozlar ham tindi-yu, koshona teran sukutga cho'mdi. Shahzoda butun a'zoi badaniga rohat baxsh bir narsa quyilib, bo'g'in-bo'g'inlarigacha bo'shashib, mayillashib borayotganini sezdi-da, boshini parqo yastiqqa tashladi. Ko'zlari ilinib borarkan, ko'nglidan shoyat shu bugun barcha g'urbatlardan xalos bo'lsam degan fikr o'tdi. Lablari pichirlab, "Yo Rabbim, o'z hifzi himoyatingda saqlab, rahim shafqatingni darig' tutmagaysen", deb qo'ydi. Shahzoda tush ko'rdi. Go'ya u ko'k saroyda, haramxonaga yondosh, o'rdaday keng, muhtasham xonada katta bazmi Jamshid qurayotgan emish. Bazimga barcha amirlar va nufuzli beklar, devon va saroy mahramlari, shahzodaning eng yaqin muqarrablari yig'ilgan emish. Bakovullar oltin barkashlarda taom ustiga taom tortishar, may daryo bo'lib oqar emish. Poygakda o'tirgan mashhur sozandalar jon oluvchi dilrabo kuylar chalarmish. Xonaning to'ridagi harir parda orqasida esa yarim yalang'och nozanalar zeb zinatlarini yoqimli jaranglatib, noz va qarashmalar bilan ming maqomda xiromon qilarmish. To'satdan eshikda Amir Sulton jondor Tarxon kirib, sajdaga bosh egarmish. Shahzoda Amir jondorni ko'rib, o'rnidan turib ketarmish u, "Ushlanglar bu fitnachini", deb baqirarmish. Bu kazzob Dorussultonada yashirinib bizga choh qazib yurgandir. To'rda o'tirgan bir necha amirlar o'rinlaridan sakrab turib, qilichlarini yalang'ochlar emish. Lekin Amir jondor bunga parvo qilmay, shahzodaga yuzlanib, yana ta'zim qilarmish. "Pushti panohim,
faqir fitna fasoddan yiroq sadoqati zohir qo'lingizdir men, dermish. Sodiq qulim bo'lsang, qaylarda yuribsen battol, deb baqrar emish shahzoda. Sadoqati zohir qo'lingiz sizday vali ne'mat pushti panohimga kiyik ovlab tog'larda yurgan edim. Bugun bir kiyikning boshini keltirdim. Uni yesangiz, barcha g'urbat, barcha xastalikdan forig' bo'lib, qushday yengil tortasiz davlat panoh. Amirjondor shunday deb eshikdan kimnidir imlab chaqirarmish. Xonaga dasturxon yopilgan katta oltin barkash ko'tarib, notanish bir navkar kirib kelarmish. Amirjondor uning qo'lidan barkashni olib, shahzodaga uzatarmish. Barcha dardingizga davo bo'ladir. Tatib ko'ring, davlat panoh. Shahzoda barkashni olib, dasturxonni ocharmish. Oltin barkashda qonga bo'yalgan uning o'z boshi tirjayib yotarmish. Barkash qo'lidan tushib, qonga bo'yalgan boshi yerga yumalab ketarmish. Shahzoda dod solib qichqirganicha uyg'onib ketdi. U tushidagina emas, o'ngida ham dod solib baqirib yubordi chamasi, chang va setor ovozi kelayotgan yondosh xonadan balxlik saroybon bilan yana bir mahram yugurib chiqdi. Ular chiqqanda shahzoda o'ng qo'lida yalang'och qilich, chap qo'li bilan ayvonning ustunini quchoqlaganicha sarmas odamday chayqalib turar. Uning bu turishi olazarak ko'zlari, butun vajohati shunday mudhish ediki, yugurib chiqqan saroybon bilan mahram yaqin kela olmay bo'sag'ada to'xtab qolishdi. Sizga ne bo'ldi, davlat panoh? Balxlik saroybonning tanish ovozi shahzodani xiyol xushiga keltirdi. U hozir ko'rganlari tush ekanini endigina tushunib, bo'shashib ko'zini yumdi. Lekin ko'zini yumishi bilan nigohi oldiga yana oltin barkashda tirjayib yotgan o'z boshi kelib, bir irg'ib tushdi-yu, qilich yalang'ochlaganicha qarshisida turgan saroybon tomon yurdi. Saroybon bilan uning orqasiga yashirinib olgan mahram sarosima ichida o'zlarini chetga olishdi. Boshidagi tojdor telpagi bir tomonga og'ib ketgan, ko'zlari qinidan chiqayozgan shahzoda gandiraklay-gandiraklay charog'on xonaga kirdi. Poygakda quti o'chib turgan bir necha mashshoq va xonandalar uni ko'rib, o'zlarini zinadan pastga otdilar. To'rda ipak parda orqasida bir-birlarining pinjlariga kirib olgan kanizlardan biri dodlab yubordi. "Yo'qol!" baqirdi shahzoda poygakda to'xtab. "Yo'qol bu dargohdan!" Yarim yalang'och kanizlar go'yo hurkkan kiyiklarday bir-birlarini turtib surishib, marmar zinalardan pastga otilishdi. Shahzoda ularning dirkillagan oppoq tanalaridan ko'zini olib qocharkan, u yerda ham yalang'och kanizlar, bu yerda ham yalang'och kanizlar degan fikr xayolidan o'tdi. Ey darig, tushunmi bu o'ngimmi? Boshimda yana ne savdolar bor xalloqi olam. Charog'on xona uni xiyol o'ziga keltirdi. U qilichini qiniga solib, xonaning o'rtasida to'xtadi. Lekin yuragi hamon gurs-gurs urar, nafasi yetmay hansirar edi. Allohga shukr kim tush ekan, tush. Lekin qonga bo'yalgan o'z boshi. Ey darig, osiy bandang boshiga tag'in ne savdolar solasen? Taqdir nena ravo ko'radir. Taqdir so'zi shahzodaga negadir Mavlona Ali Qushchini eslatdi. Fil haqiqat, ul jomiyul ulum zoicha ko'rib, shahzodaning taqdirini so'zlab bermog'i lozim edi. Shahzoda ko'zlari bejo yonib, eshikda qotib turgan zanjisifat saroybonga qaradi. Darhol ko'ksaroyga chopar yo'lla, Mavlona Ali Qushchini olib qaytsin. Davlat panoh, ayvon eshigida turgan saroybon juratsizgina odimlab ichkariga kirdi. Tun yarmidan oshmish, Dorussaltana darvozalari yopilgandir. Shahzoda qaltiroq bosib, unga tomon yurdi. Choparning ilkiga yorliq bitib, muhr bosib ber, yoxud o'zing birga bor. Bas, Mavlononi yer ostidan bo'lsa-da, darhol topib kelasan. Uxtingmi? Saroybon jimgina bosh egganicha pastga tushib ketdi. Shahzoda holsizlanib, devorga suyandi. Mudhish qo'rquv uni karaxt qilib qo'ygan. U holdan toyib, shilq etib yiqilib tushishga tayyor. Lekin yiqilib tushishdan qo'rqar,
Zero ko'zini yumsa oltin barkashda qonga belanib tirjayib yotgan o'z boshini ko'rishini bilar edi. Nigohi oldidan ketmayotgan bu dahshatli manzarani unutish umidida u yana bir piyola may ichdi. Lekin aksiga olib, bu safar musallas uning yuragini battar uvushtirdi. U go'yo eshikdan hozir Amir Jondor kirib keladiganday, kirib kelib dasturxon yopilgan mashum barkashni uzatadiganday yana bir lahza garang bo'lib turdi. Butun vujudi quloqqa aylanib, pastdagi ovozlarga quloq solib qotib turarkan, olazarak ko'zlari to'satdan tokchadagi kitoblarga tushdi. Ayvonga chiqadigan eshikning ustidagi qubbasimon tokchaga terilgan bu kitoblarga aftidan hech kim tegmagan. Ularning ko'k, sariq, qizil charm jildlari oltin qandilga terilgan shamlar shu'lasida xil-xil jilo taratib, kamalakday tovlanardi. Shahzoda nigohi oldidagi sovuq manzarani quvish umidida ko'k charm jildiga zarxal bezak solingan qalin kitobni oldi. Nizomiy Ganjaviy. Shahzoda yoshligida, madrasada ta'lim olib yurgan chog'larida Nizomiyning musiqaday tiniq she'rlarini, pur hikmat rivoyatlari va dostonlarini ko'p mutolaa qilgan edi. Shu sababdanmi, shahzodaning dilida umidga o'xshash qandaydir bir narsa milt etdi. Go'yo xayolini chulg'ab olgan mudhish jumboqqa Nizomiy Ganjaviydan javob topadiganday shosha-pisha kitobni ochib, birinchi misralariga ko'z yugurtirdi. Yugurtirdi-yu, xuddi boshiga og'ir gurza tushganday chayqalib ketdi. Ko'z oldi qorong'ilashib, ko'k charm jildlik og'ir kitob xuddi tushida ko'rgan oltin barkashday qo'lidan sirpanib tushib, yirtiq varaqlari gilamga sochilib ketdi. Yo Rab, hozir kitobni ochganda dafatan ko'zi tushgan ilk misralar tushida ko'rgan qonli kalladan ham dahshatli edi. Shahzoda yuragini changallaganicha ko'zini yumdi. Lekin zarxal harflar bilan bitilgan sirli misralar xuddi boyagi qonli kalladay ko'z oldidan ketmay olovday lovullab turardi. Shahzoda diliga dahshat solgan bu ikki baytni oxirigacha o'qidimi, yo'qmi, o'zi ham bilmas edi. Lekin undagi padarkush, toj va taxt, olti oy degan so'zlar xuddi qizdirilgan temir bilan o'yib yozilganday miyasini jaz-jaz kuydirib, nigohi oldida yal-yal yonib turardi. Padarkush, toj va taxt, olti oydan oshmaydir. Uning taxtga o'tirganiga necha oy bo'ldi? Shabon oyi edi. Bu kuni Rabiul avval, olti oy bo'lmish. Shahzoda turgan joyida gilamga tiz cho'kib, sajdaga bosh qo'yarkan, ko'ksidan achchiq faryod aralash bir nido otilib chiqdi. Osiy bandanga o'zing shafqat qilgaysen, ey Parvardigori olam. Va lekin yozug'im nedir? Qudratingga shak keltirib, haq yo'lidan toygan ul betafiq galaysaklarni qatli om qilganimmi? Bedillar bitgan makruh kitoblarni o'tga yoqqanimmi? Osiy bandanga ayon qil. Yozug'i nedir uning? Nedir? Shahzoda yer o'pganicha ko'kka tavallo qilib, rahim shafqat tilar, yum-yum yig'lab, telbalanib, alla nimalarni so'zlar edi. Mavlona ala qushchini tun yarmida uyg'otishganda uning xayolidan tag'in shahzodami, tag'in zoyicha ko'rib taqdirini aytib berishmi degan fikr o'tdi. Ala qushchi umri bino bo'lib, ilmi nujum bilan shug'ullanmagan, zotan bashorat qilish odati bo'lmagani uchun bu uchrashuvdan iymanar, ikki haftadan beri uni yaxshi parvarish qilib, umid bilan kutib yotgan shahzodaga tayinli bir gap aytolmasligini o'ylab, vijdoni qiynalar edi. Mana, endi o'sha og'ir kun keldi. Lekin ajabo, ala qushchini uyg'otishgan yasovullar uni salomxonaga boshlamasdan ko'k saroydan tashqariga olib chiqishdi. Darvozada tayyor turgan arabiy arg'umoqlardan biriga mingdirishib, Registon maydoni tomon ot choptirib ketishdi. Kunduzgi iliq havo buzilib, kuchli shamol ko'tarilgan, osmonni qora bulut qoplagan, kimsasiz ko'chalar jimjit edi. Bu qorong'i tunda uni qayoqqa olib boradilar? Maqsadlari ne bu suvoriylarning?
Ali xushchining ko'nglida sovuq bir shubha uyg'onib, badani jimirlab ketdi. Lekin xiyol mulohaza qilgach, ichida kulimsirab qo'ydi. Boshinga ney savdolar tushmasin, bu ko'rganingdan yomon bo'lmas. Nechun titraysan, Mavlono? Thank you.